assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugungi onlayn darsimiz qishloq xo'jaligi mahsulotlari biokimyosi fanidan vitaminlar va ularning ahamiyati haqida demak bugungi rejamiz vitaminlar to'g'risida umumiy tushuncha vitaminlar biosintezi vitaminlarni o'simliklar hayotidagi ahamiyati vitaminga boy bo'lgan o'simliklardan xomashyo tayyorlash demak vitaminlar to'g'risida gap olib borarkanmiz uni tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak bir ming sakkiz yuz saksoninchi yilda rus olimi vrach pediatr nikolay ivanovich lunin hayvonlar organizmi vitaminsiz yashay olmasligini isbotini topgan u tajriba olib borganda demak hayvonlarni ovqatlanish ratsionida ovqatlanish ratsionida oziq ovqatdan tashqari yana qandaydir organik moddalar kerakligi haqida fikr olib borgan bir ming to'qqiz yuz o'n ikkinchi yilda polyak olimi kazimir funk vitamin terminini fanga kirishiga sababchi bo'lgan olimlardan biridir vitamin lotincha so'z bo'lib hayot vitamin esa hayot amini degan degan ma'noni bildiradi demak kazimer fonk o'ylaganki vitaminlar guruh tutgan organik birikmalar deb tasavvur qilingan vaqt o'tishi bilan barcha vitaminlarni ham tarkibida amin gruppa bo'lmasligi tasdiqlangan lekin vitamin so'zi tarixiy nom sifatida o'z kuchini saqlab qo'lygan demak vitaminlar xilma xil kimyoviy tabiatga va har xil tuzilishga ega bo'lgan asosan o'simliklar hamda mikroorganizmlar tomonidan sintezlanadigan quyi molekulali organik moddalar hisoblanadi e, vitaminlar ozuqa tarkibida uchraydigan omil bo'lib butun organizmda moddalar almashinuvini boshqarilishida ishtirok etib biokimyoviy va fiziologik jarayonlarni normal kechishini ta'minlaydigan moddalardir bu moddalarni tuzilishi funksiyasi miqdoriy o'zgarishini o'rganuvchi fan vitaminologiya fani deyiladi vitaminlarni organizmda borligi yoki miqdorini kamayishi ortishi ham ba'zi bir kasalliklarga keltirib chiqaradi agar tirik organizmda vitaminlarni kelishini umuman to'xtatilishi a vitaminoz kasalligini vitaminlar miqdorini pasayib kamayib ketishi gipovitaminoz kasalligini vitaminlar miqdorini ortib miqdorini ortib ketishi esa gipervitaminoz kasalligini keltirib chiqaradi endi vitaminlar klassifikatsiyasiga ya'ni sinflashsh sinflanishiga e'tibor beradigan bo'lsak vitaminlar eruvchanligiga qarab ikki sinfga bo'linadi birinchisi suvda eriydigan vitaminlar ularga s vitamin hamda b kompleks vitaminlari hamda as vitamin biotin kiradi yog'da eriydigan vitaminlarga esa a d E, k vitaminlari kiradi shu bilan bir qatorda vitaminlar kimyoviy tuzilishiga ko'ra ham to'rt guruhga bo'linadi birinchisi alifatik vitaminlar ya'ni bu ochiq zanjirli vitaminlar hisoblanadi ikkinchi alisiklik ya'ni tarkibida to'yingan halqa qo'shboq tutmagan vitaminlar uchinchisi aromatik benzol halqa tutgan vitaminlar to'rtinchisi geterotiklik bunda geterotiklikda uglerod atomidan tashqari halqada azot atomi kislorod atomi yoki ki, fosfor atomi yoki oltingugurt atomi tutgan bo'lgan vitaminlar kiradi demak vitaminlarni har biriga alohida bir vakillariga ta'rif berib o'tsak vitamin s hammamizga ma'lumki bu askarbin kislotasi Demek askarbin kislotasini kimyo tuzilishiga e'tibor beradigan bo'lsak bu geterosiklik demak xalqa tarkibida ugleroddan tashqari kislorod tutgan organik birikma hisoblanadi bu vitamin s tirik organizmda qanday vazifani bajaradi qanday funksiyani bajaradi Demek bu vitamin s tirik organizmda oksidlanish qaytarilish reaksiyalarida ishtirok etadi hamda tirik organizmda immunitetini kuchaytirishga yordam beruvchi vitamin hisoblanadi demak bir kunlik sutkalik miqdori ellik yuz milligram bo'lishi shart demak bu vitaminni kamayib ketishi natijasida milklarni yumshab qolishi tishlarni tushishi milk qonashi kabi singi kasalligini keltirib chiqaradi keyingi vitaminimiz vitamin b bir vitamin b birni tiamin nomi tia so'zi demak vitaminimiz tarkibida oltingugurt atomi tutgan qayerda oltin gugurt atom bo'lsa ta qo'shimchasi qo'shilishi bu kimyodan ma'lum demak bu ham getrotiklik tarkibida azo tutgan getrotiklik birikmalar qatoriga kiradi demak vitamin b 1 uglevod va yog'lar metabolizmida muhim rol o'ynaydi u qon aylanish sistemasini yaxshilaydi odamni ehtiyoji vitamin b birga kunlik ehtiyoji biru ikki ikkiu ikki milligrammni tashkil etadi vitamin b bir xamir turishda bug'doy nonida loviya no'xat kabi mahsulotlarda hamda jigar buyrakda ko'p bo'ladi bu vitaminni kamchiligi ya'ni tanqisligi beri beri kasalligini keltirib chiqaradi beri beri kasalligi bu falaj yurak va qon tomirlari hamda oshqozon ichak yo'lini ishini keskin izdan chiqishiga olib keladi bunda suv almashinuvi ham izdan chiqib insonda shishish ya'ni ish shish paydo bo'ladi vitamin b ikki ya'ni riboflavin bu vitamin b ikki ham getrotiklik tuzilishga ega bo'lgan vitaminlar qatoriga e kiradi demak bu vitamin b ikkimiz moddalar almashinuvida muhim rol o'ynaydi u oqsil yog' uglevodlarni metabolizm ya'ni parchalanishida ishtirok etadi vitamin b ikkiga bo'lgan miqdor bir kunlik miqdorimiz ikkiyu ikki yarim milligramni tashkil etadi demak vitamin b ikki g'allasimonlar urug'i tuxum go'sht sut mahsulotlari va turli xil sabzavotlar tarkibida uchraydi bu vitaminb tanqisligi soch to'kilishi til va lablarning yallig'lanishi ko'zni shamollashi ko'z gavhari xiralashuvi tana hamda yurak muskullarini nimjonlashuvi kabi salbiy o'zgarishlarga ta'sir qiladi vitamin b olti demak vitamin b olti tirik organizmda uchta tautomery natijasida tautomeriyaga ega demak bu peridoksin demak tirik organizmda u spirt holada ya'ni osh holada uh, peridoksal demak bu aldigit holada peridoksamin ya'ni amin tutgan tuz holida uchraydi lekin uchalasi ham bir xilda biologik faol moddalar hisoblanadi demak piridoksin modda almashinuvda biostimulyator vazifasini bajaradi va miyani ish faoliyatini tezlashtirib xotirani kuchaytiradi demak bir kunlik miqdor ikkiyu ikki yarim milligramni tashkil qiladi vitamin b olti o'simlik va hayvon mahsulotlari но no, no'xat loviya картошка, go'sht buyrak jigar kabi mahsulotlar tarkibida uchraydi bu vitamin b oltini tanqisligi insonda uchramaydi faqatgina hayvonlarda uchrashi mumkin bu hayvonlarda uchrashi ularni nerv tizimini faoliyatini izdan chiqarishiga ge, olib keladi vitamin b bikki endi yani buni tuzilishiga e'tibor beradigan bo'lsak demak murakkab kimyoviy tuzilishga ega bo'lgan vitaminlardan biri bo'lib tarkibida kobalt atomi yagona metal tutgan vitamin hisoblanadi kobalt tutganligi sababli bu kobalt amin deb nomlanadi demak kobalt amin organizmda hujayra bo'linishida qon tarkibida eritrotsit va leykotitlar hosil bo'lishida gemoglobin hosil bo'lishini stimullashda miya ishlash faoliyatini normallashtirishda muhim rol o'ynaydi demak vitamin b o'n ikkini tanqisligi kamqonlikni rivojlantiradi va nerv tizimini ishdan chiqaradi oshqozon shirasini nordonligini kamayishini kuzatadi kamayishi kuzatiladi bu holatlarda demak vitamin b o'nikki asosan mikroorganizmlar tomonidan sintezlanadigan yagona vitamin hisoblanadi bu vitaminni o'simlik va hayvon hujayra to'qimalari bunday vitaminni sintezlash olish qobiliyatiga ega emas keyingi vitaminimiz vitamin p yoki vitamin b 5 demak bu vitaminimiz asosan nikotin kislota va nikotin kislotani amidli tuzi sifatida tirik organizmda faoliyat olib boradi vitamin PP p asosan nad va nani tarkibiga kiradi nad bu nima demak nikotin amid аденин di nukleotid никотин амид, аденин adinin di nukleatid fosfat tarkibiga kiradi demak bu ko fermentlar juda ko'p sonli oksidlovchi qaytaruvchi degidro tarkibiga kiradi ko ferment bu demak bu vitaminimiz fermentga ko degani birgalikda degan ma'noda fermentlar bilan birgalikda biologik faollikni namoyon etadi demak bu vitaminni tirik organizm ya'ni insoniyat guruch non kartoshka go'sht jigar buyrak sabzidan no, oladi bir kunlik miqdorimiz o'n sakkiz milligramni tashkil qiladi bu vitaminni yetishmovchiligi teri yallig'lanishi ya'ni dermatit kasalliklari oshqozon ichak yo'lini yallig'lanishi diareya kasalliklarini keltirib chiqarishi mumkin vitamin h ya'ni biotin bu vitaminni tuzilishiga e'tibor beradigan bo'lsak machevinani siklik holatida valerian kislotasi bilan o'zaro disulfit bog'i bilan bog'lanishini ko'rishimiz mumkin demak biotin glyukoza metabolizmi va yog' kislotalari yog' kislotalari biosintez reaksiyalarini katalizlovchi karboksilaza fermentlari tarkibiga koferment sifatida kiradi bu ferment glyukozani qondagi miqdorini boshqarishda teri soch va tirnoqlar holatini yaxshilashda ishtirok etadi biotin jigar buyrak sut tuxum kabi mahsulotlar tarkibida bo'ladi Biotinning kundalik miqdori 0.25 mg tashkil etadi endi biotinni e'tibor beradigan bo'lsak mana biotin asosan karboksilaza fermenti bilan adinazen trifosfatni parchalanib ya'ni adinazin difosfat hosil bo'lishda muhim ro'l o'ynaydi bilamizki adinazin trifosfatni bitta qo'shbog'i uzilishida demak 20-40 kilojoul mol energiya ajralib chiqadi bu energiya tirik organizm uchun nihoyatda muhim ahamiyatga ega bo'ladi demak adinazin trifosfat fosfat kislotasini formulasi quyidagidan iborat agar bitta o'rta fosfat kislotasi parchalanib ajralishidan di fasfat ikkinchisi parchalanishidan monofasfat ya'ni adinazin monofasfatgacha borishi mumkin vitamin a endi yani, bu vitamin asosan yog'da eriydigan vitaminlar sinfiga kirib sutkali ehtiyoj 1 milligramni tashkil qiladi boshqa vitaminlardan farq qilib vitamin a pro vitamin hisoblanadi pro qo'shimchasi vitamingacha degan ma'noni bildirib o'zi alohida organizmga tushgandan keyin yo oksidlanish yo qaytarish yoki birikish reaksiyasi natijasida to'liq vitamin vazifasini bajaradi bizda bunda vitamin a, a ikkita vitamin o'zaro birikib ya'ni dimerlanib beta karotinni hosil qilib demak organizmda to'liq biologik faollikni namoyon etadi bu vitamin organizmda ichak silliq qavatlarini barrier funksiyalarini normal ketishiga har bir hujayra membranalarini membranalarini o'tkazuvchanligiga ta'sir qiladi xususan glikoproteinlarni biosintezda ishtirok etadi Demek bu vitamin a ko'z to'r pardasi tarkibida rodopsin oqsili tarkibiga kirib insoniyatni yorug'likni ko'rish yorug'lik ta'sirida ko'rishini yo'lga qo'yadi organizmda bu vitamin yetishmasligi shabko'rlikni keltirib chiqaradi ko'z shox pardasini qurishiga shilliq organlarni zararlanishiga ge olib keladi vitamin d Demek bu vitamin d asosan quyosh nuridagi ultrafiolet ya'ni ultra binafshan nurlar ta'sirida terimizda melanin qavatida hosil bo'ladi Demek bu vitamin d niy ikkinchi nomi xolakalsiferol deyiladi bu vitamin yetishmasa insoniyatda raxit kasalligi rivojlanadi raxit kasalligini paydo bo'lishi fosfor kalsiy almashinuvi izdan chiqadi ya'ni suyakni suyaklilik yo'qolib u tog'aylikka o'tib qoladi bu natijasida tirik organizm o'zini og'irligini ko'tarolmasdan insoniyatda ikisimon osimon ya'ni qiyshiq oyoqlar paydo bo'lishi kuzatiladi vitaminlar biosinteziga alohida e'tibor bersak odatda vitamin C shimoliy tuman, tumanlarda va yuqori tog'li yerlarda o'sadigan o'simliklarda janubiy rayonlarda o'sadigan o'simliklarga nisbatan ko'proq paydo bo'ladi vitamin b esa aksincha janubiy tumanlardagi o'simliklarda ko'proq sintezlanadi vitamin H yetarli darajada o'g'itlangan sulida o'g'itlanmagan suliga nisbatan 2.5 yarim barobar ko'p bo'ladi ma'lum miqdordagi marganet va temir mikroelementlari o'simlik tarkibidagi vitamin s miqdorini oshiradi bu bilan biz nima demoqchimiz demak biz qaysi o'simlikka qanday o'g'it beramiz qanday mikroorganizmlar berayotganimizni bilishimiz kerakki bu demak o'g'itlar qaysi vitamin miqdorini oshiradi qaysi bir vitamin tarkibini kamaytiradi demak shunga alohida e'tibor berishimiz kerak demak tuproqning kislotali xossasi kamaytirilsa ya'ni tuproq pashi ishqoriy kislotali neytral muhitlarga o'zgartirilsa o'simliklar tarkibidagi karotin miqdori ortadi demak tuproqning pashi ham vitaminlarning miqdorini o'zgarishiga kuchli ta'sir qilar ekan demak vitamin C va karatinoidlar termostabil hisoblanadi ammo bu o'simlik terib olingandan so'ng fermentlar ta'sirida tezda parchalanib ketishi kuzatiladi shuning uchun shu şu vitamin C va karatinoidlar bor bo'lgan o'simliklarni birdaniga terib demak bu o'simlik xomashyosini yuqori haroratda yetmish to'qson gradusda tuzlik zudlik bilan quritish tavsiya qilinadi vitaminlarni o'simliklar hayotidagi ahamiyati demak vitaminlar modda almashinuvining asosiy regulyatori fermentlar biosintezda ishtirok etadi vitaminlarning ko'pchiligi oqsillar bilan birlashib fermentlar hosil qiladi vitamin ash ya'ni biotin asparagen serin va boshqa aminokislotalar almashinuvida ishtirok etadi vitamin s karotin katexen va flavanollar o'simliklar to'qimalarida doimiy ravishda ro'y berib turadigan oksidlanish va qaytarilish jarayonida faol ishtirok etadi vitaminlar ta'sirida o'simliklarni hosildorligi ortadi yetilishi tezlashadi va ildizi tez rivojlanadi vitaminlar esa fotosintez jarayonida va o'simlik gullarini changlanishida muhim ahamiyatga ega vitaminga boy bo'lgan o'simliklardan xomashyo tayyorlash demak o'simliklar tarkibida vitaminlar miqdori mavsumiy o'zgarib turadi demak o'simliklarni gullash davrida yer ustki organlarida maksimal miqdorda to'planadi mevalarda esa ular pishib yetilgan vaqtda ko'payadi shuning uchun vitaminli mahsulotlarni tayyorlashda asosan gullash davri hamda mevalar pishib yetilgan vaqtni muhim ahamiyatga ega deb olishimiz kerak ko'pchilik vitaminlarni o'zi barqaror birikma bo'lsa ham ma'lum sharoitlarda demak harorat namlik yorug'lik va boshqa ta'sirlar asosida o'zini biofaolligini yo'qotib oksidlanishi parchyalanishi yoki boshqa o'zgarishlarga uchrashi mumkin vitaminli mahsulotlarni yuqori sifatini saqlab qolish uchun ularni havo quruq vaqtda shudring ko'tarilganda yig'ilishi lozim demak yig'ilgan mahsulotlarni bir yerga to'plamasdan mevalar asosan ochiq havoda quritilishi maqsadga muvofiqdir demak yig'ilgan mahsulotlar tezda quritilib soya joylarda quritilib zavodlarga yuborilishi maqsadga muvofiq demak tabiiy vitaminlardan tashqari sun'iy ravishda işte, ya'ni sintetik usulda vitaminlar olinadi bunday vitaminlarga komplevit pikavit bolalar uchun vitrum vit, duavit kabi vitaminlarni misol qilishimiz mumkin bu vitaminlar hozirgi kunda respublikamizda butun dorixonalarda retseptsiz retseptsiz olish imkoniyatiga egamiz bugungi mavzuyimiz asosan shundan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat